مزه قلب اولویت بوده. کانه یوریم بو مزه. خب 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 بلد یورا کنین یورا کنین بلد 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 خب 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 Kemelekke kıyas hayat yolları Her kademde sınav turfe renk beren Bazen bir gana dur ciger yakınlar Gahat zahrıdan bitmez dil yaren Kimin nigahı da ot saçar nefret Kim artıdan çapar mihru muhabbet Irtekiler amat bugün gelmese Aynin yar mı yaruk yar mıdır zulme Saadet Saadet Tüm artıdan tayhe matak Hazret avınçı Yalgızlık yetekleb bargen de cerge Mihir bular iken küngül otınçı Her azab gey için bil sabr berdaş Umur esli şunday kervandik otar Hal osmaninde Parlaydı kuyaş Halı arzuların sevinç bahşeter Saadet Saadet Tüm artıdan tayhe matar saadet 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 Kharsın Bir bakht yatar saadet Madina Han, Labbay. Menga mana shu ro'yxatdagi bemorlarning anketalari kerak. Shuni tezda topib bering. Xo'p bo'ladi. Alo. Assalomu alaykum. Labbay dadasi? Ha. Yo'q, hech ham bo'sholmayapman. Ertalabdan tekshiruv kelgan. Ishingizni tugatdingizmi? Dadasi. Bo'shagan bo'lsangiz, unda Javohir musobaqasiga siz bora qoling. Men ulgurmayman shekilli. Ha, ha. O'sha boks saroyining o'zida. Soat 3 da. Xo'p, esingizdan chiqmasin-a dadasi. Xo'p. Alo. Voy, Durdona xon, yaxshimisiz? Oyingiz, dadangiz yaxshimilar? Ha, yaxshiman. Tinchlikmi?
İş iz bormadı. Müsabakaga borolmayapman. Lekin tog'angiz boradilar. Boravering. Javohir chaqirgan bo'lsa, sizni albatta kutadi. Men ham ishlarim tugasa, o'tishga harakat qilaman. Durdonaxon, buni Javohirni o'zidan so'ray qoling. Mendan yaxshiroq tushuntirib beradi. Xo'p. Hanifa opamlarga salom ayting. Ishlarmi? Sağ bo'ling. Rahmat Madina. Arzimaydi. Xo'p. Salom aşamız. Burçak ya. Boks. Maya. Maya'nı unutma. Bu cengde İzzetli Halil'i bağlı buldu. Görüşmeyin. Bana gel. Arkama orta gel. Boks. Elyor, tayyor musan? Ha, aziz qalay. Yaxshi emas. Birinchi raundni boy berdi. Alimardon chaqqonlik qilyapti. O'zi kuchi unga yetmasligi aniq edi. Alimardon 3 yildan beri shug'ullanadi. Azizga esa endi 1 yil bo'ldi. Bu jang Alimardon Abdujabborov g'alabasi bilan yakun topdi. Elyor, Javohir, ringga murabbiy chaqiryapti. Hozir. Bola qolinglar. Xo'p. Omadingni bersin o'rtoq. Senga ham omad. Ha. Mayli. Men ham uydagilar hali ham to'y bo'ladi deyshyapti. Bilmadim. Nima? Yo'q. Voy. Yo'q, qanday qochaman? Nima? Kim bilan? Voy, o'lmasa. Ey, nimalar deyapsan? Ajab bo'pti. Qanday qochaman? Mana men o'rgataman-da senga qanday qochishni. Oya, kerak emas. Yashamayur. Oya. To'xta dedim senga. Oyayni ko'rsatib qo'yaman qochish qanaqaligini. To'xta. Shunday tur hozir. Ajab bo'pti-ni ham. Ko'rsataman qanaqa bo'lishini. Oyjon, hozir ko'rasan. Oyjon, shunday tur. Nimasi? Ey, yo'limdan qoching. Ertaga qizimga bir narsa bo'lsa, siz boshingiz bilan javob berasiz, men yonini olasiz. Nega aralashasiz? Yo'q, kerak. Kim edi u yigit? A? Yashamayur. Kim bilan gaplashayotgandi, a? Juvormang. U yigit emas, o'g'il. Bu yoqqa kel. Kim edi u? A? Gapir. U dugonam Sabina. Sabina? Ay, Sabina senga. Qanday qochishni o'rgatyaptimi hali, a? Bu yoqqa kel deyapman senga. To'xta. Shoshmay tur hali. Kelin poshsha yo'limdan qoching. Siz aralashmang. Qoching nari turing. Mana senga. Bizni sharmanda qilmoqchi bo'ldingmi, yaramas? Mana qochish qanaqa bo'ladi? Mana. Sizchi menga bunaqa tomoshangizni ko'rsatmang. Alda. Voy. Voy dod. Voy. Voy mamuru. Qo'rqmang bola. Sening, sening. Voy. Sen kinayinga qara. Ushla, ushla. Men hozir akangga qo'ng'iroq qilaman. Qara, qarab tur. Voy xudoyim. Voy. Hozir yaxshimisiz? Bo'ldi, kelyapti. Rahmat sizga. Voy, bu nima deganingiz? Ringni qizil burchagida Javohir Sodiqov, to'q burchagida Elyor Qoraqulov. Yerda pas ko'rish yo'q. Tushunarlimi? Shundan o'rtaga. Kelinglar. Salom aşamız. Boks qoidalariga to'ra to'kis amal. Burchakka. Boks. Yaxshi. Yaxshi. O'g'ri. Boshqa taraf.
yaxshi. Barakalla, yaxshi. Boks. Bu qo'l ishlab. Tezroq harakat, tezroq. Va, ur. Yaxshi. Ha, ur, ur. Stop. Burchak kes. Joy zegellang. Boshga va o'g'lim xal oldimda. Hujumga o'tganda o'ngga qochib turib, chap qo'l bilan zarba ber. Tushundingmi? Bo'shashma. Chap qo'l o'ng. Diqqating bir joyga jam. Chap qo'l bilan chaqib, o'ng qo'l bilan zarba. Unutma, asosiy zarbang chap qo'l bilan bo'lsin. Tushundingmi? Shu bilan birga, himoyani ham tepadan kelgan zarbani ham qaytarib tashlasang kerak. Tushundingmi? Tushundingmi? Yaxshi. Marhamat, o'rtaga. Elyor aka. Kelinglar. Tezroq bo'linglar. Box. Box. Yaxshi. Stop. Burchakka. 1 2 Tur Elyor. 2 3 4 5 6 Elyor tursanchi. 7 8 Elyor. 9 10 Knockdown. Mayli, siqilma. Qo'lqoplar nechini? Ko'p turar. Yasha vaqt. Qo'lqoplarni. Borib kinoyini kiyimlarini tayyorlagin. Sochiq, sovun, xullas, hamma kerakli narsalarni ol. Faqat tez borsa bo'la qolaydi. Tayyorlab qo'yganman. Xo'p, turing, mamru. Bo'la qoli. Sekin, sekin, sekin. Ehtiyot bo'ling. Voy, o'zim urgilaysizdan. Mamru, hech qisi yo'q bo'lam. Uxtluq dard. Xudo xohlasa, eson-omon qutulib olasiz. Bu uchrashuvda yaqqol ustunlik bilan qizil burchakdagi bokschi Javohir Sodiqov g'olib bo'ldi. Yasha! Ko'rish qo'yamiz. Zo'r olishgan qoyil. Sen bilan gaplashmay qiynalib ketdim ota. Xafa bo'lmasa? Yo'q. Keyin hech gap o'tmadi deb hisoblaylik. Rozimisan? Rozim. Bo'pti. Omadingiz. Rahmat. Elyor! Elyor! Tabriklayman. Baraka. Rahmat. Bugun men ham mana shu musobaqada hakamlik qilgan hakamlar ham, tomoshabinlar ham yoshlarimiz o'rtasida o'tkazilgan bu bellashuvni ko'rib juda ham bir ruhlandik. Ko'rib turibmizki, mana shu saroyda haqiqiy bo'lg'usi chempionlar tayyorlanyapti. Yurt ravnaqi ana shunday mart va botir yoshlar qo'lida ekan, O'zbekistonimizning kelajagi yana porroq bo'lishiga shak shubha yo'q. Men bugungi ishtirokchilarga katta minnatdorchilik bildiraman. Sizlarga rahmat, bolalar. Kelgusida xalqaro musobaqalarda O'zbekistonimiz shonini ko'klarga ko'tarasizlar degan umiddaman. Endi g'oliblarni taqdirlasak. Alimardon Abdujabborov. Marhamat. Tabriklayman. Rahmat. 55 kilogrammgacha bo'lgan bellashuvda g'olib bo'ldingiz. Rahmat.
Endi Sodiqov Javohir taklif etiladi. Marhamat. Tabriklayman. Barakalla. Muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Afa bo'lma o'rta. Sport. Yo'q, ruhingni tushirma. Lekin zo'r olishding. Qo'yilmi? Bolalar, tabriklayman. Yaxshi jang qildinglar. Rahmat. Voy, shunaqa ham hayajonlandimki. Qani, berib tur, bitta ko'ring. Nima qilasan, ko'rib? Voy, bu, ber. Ha, bo'pti, ma. Qani? Xo'sh. Elyor? E? Nodan keldingiz? Keldim. Zo'r jang bo'ldi, o'g'lim. Barakat. Rahmat. Xafa bo'lma. Ukayim, shuyman. Demak, ey aka, agar yana bitta urganingizda yiqitardingiz, lekin yaxshi urishdingiz. Yo'q, yutqizib qo'ydim-ku. Gap. Yutish yutmaslikda emas. Gap sening qanday jang olib borishingda. Menga ma'qul bo'ldi, o'g'lim. Yaxshi niyat qildim. Rahmat. Javohir. Siz ham kelganmi deysiz? Tabriklayman. Rahmat. Barakalla, polvon. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum. Sog'a dedimmi? Qalaysan, bilardim. Tushunmadim. Ha, rahmat. Qani? Xo, barakalla. Shunaqa. Menga qara. Bir oydan keyin shahar musobaqasi bo'lar ekan. Ha. Ungacha yana ham jiddiyroq shug'ullanish kerak bo'ladi. Xo'p. Bu sizning o'g'lingizmi? Ha, meni o'g'lim. Zarba qattiq ekan. Rahmat. Siz Xo'sh. Bo'lmadi. Afsus. Aka, o'zingiz bosing. Bardam bo'ling. Hammani boshda bor bu narsa. Sen uni o'ldirding. Sen qotilsan. O'zingiz bosing. Hammasiga sen aybdorsan. Xudo bergan. Voy, botir bu yoqqa. Yetdi, o'ta qiling. Bardam bo'ling. Aka, bu narsani juda qilding. Nima qilgan? Jazlot. Ishlaring bo'ldi, bo'ldi. Xudo bergan. Bollar, sizlarni murabbiy chaqiryapti. Ketdik bollar. Yuringlar. Bilasizmi, men Oy, ish qilib esonimon qutilib olsin-da. Ha. Vaqtida olib keldik lekin. O'g'lim, qara, chiqyapti. Ha. Tuqqan bo'lsa kerak. Tabriklayman, qizli bo'ldingiz. Voy. Rahmat. Voy, xudoga shukr. Eson-omon qutulibdi bolam. Chaqaloq qalay? Soppa-soq. Nima? Qiz dedimi? A? Ha. Xotinim yaxshimi? Qiynalmadimi? Xavotir olmang, hammasi yaxshi. Oyjon, nevara muborak bo'lsin. Bu bo'ldingiz. O'zingni ham tabriklayman bolam. Umri bilan bergan bo'lsin. Ota bo'lding, bolajonim, ota. Rahmat oyjon. Voy, qanday yaxshi. Hozir o'g'lim, shoshmay tur. Bemor. Kechirasiz. Tinchlikmi, opa? Nima bo'ldi? Meni kechiring. Nimaga? Men o'shanda nohaq edim. Sizni bekorga aybladim. Aslida hammasiga o'zim aybdorman. Xotinimning shunday dardi borligini bila turib, uni vaqtida davolatmadim. Oldimda qornini ushlab, yig'lab yotganida ham o'tib ketadi deb e'tibor bermagandim. O'sha kuni o'z aybimni his qilib turgandim. Lekin uni tan olgim kelmay, hammasini sizga ag'dardim. Afsus toman, ishoning. Men qo'limdan kelgan hamma ishni qilganman. Bilaman, eshitdim.
keyinchalik kechirim so'rash uchun 3-4 marta oldingizga bordim. Lekin kirishga jur'at eta olmay qaytib ketaverdim. Xudoning ishini ko'ring. Men o'sha kuni sizga musht tushirgan edim. Bugun o'g'lingiz meni o'g'limga musht tushirdi. Meni kechiring. Sizni allaqachon kechirganman. Agar o'rningizda bo'lganimda men ham o'sha kuni shunday qilgan bo'larmidim. Bu o'sha o'g'lingizmi? Ha, Elyor. Katta bo'lib qopti. Ha, sizni ham tabriklayman. Rahmat. Shunday o'g'lingiz bor ekan. Omadini bersin. Rahmat. Yuragimda necha yildan beri turgan og'ir yukdan xalos bo'lgandekman. Xursandman. Men ham xursandman. Bolalaringizni rohatini ko'ring. Rahmat. Yaxshilikda ko'rishaylik. Xudo xolasi. Mayli. Xo'p, sog' bo'ling. Rustamjon, akangni chaqirchi bu yoqqa. Hammasi yaxshi bo'ladi. Shug'ullanish kerak faqat. Tushunarlimi gapim? Musobaqaga chiqish uchun yaxshilab tayyorgarlik ko'rish kerak. Mashg'ulotdan boshlanadi hamma narsa. Xo'pmi? Tushunarli. Bu odam hech qachon yutqizmaydi. Qani, kelishyaptimi? Ha, mana. Barakalla Javohir. Tabriklayman yana. Omadingni bersin. Mana, Javohirdan o'rnak olsanglar bo'ladi. Ko'rdinglar-ku, bugun yutdi. Elyor, sen ham yaxshi jang qilding. Tabriklayman. Rahmat. Keyingi safar albatta g'olib bo'lasan. Xullas gap shu bolalar. Kimda-kim mashg'ulotda bor kuchini ayamay shug'ullansa, g'alaba albatta uni qo'lida bo'ladi. Tushunarlimi? Ha. Shuning uchun mashg'ulotlarni qoldirmasdan bor kuch bilan shug'ullanish kerak. Tushunarlimi? Rahmat. Endi 2 kun yaxshilab dam olinglar. Tinimsiz. Keyingi haftadan mashg'ulotlarni davom ettiring. Albatta. Boring. Xo'p. Men hammasiga men aybdorman, singlim. Meni bechora qizim. Qizingizga nimadir bo'ldimi? 4-chi homlasini yo'qotdi singlim. 2 kundan beri o'zi jonlantirish bo'limida yotibdi. Boya yana hushidan ketib qopti bechora bola. Bo'ldi, opajon, ko'p kuyinmang. O'zingizni ayblamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Qanday ayblamay singlim? Axir men sababchiman hammasiga. Men ahmoq bo'lmasam, birovlarning gapiga kirib, yoshgina qizimni turmushga uzatarmidim? Sho'rlik, atigi 17 yoshda edi. 20-ga kirmay, boshida shuncha ko'rgidik. Bolam bechora qiynalib ketdi. Ozmuncha azob ko'rdim. Men aybdorman hammasiga. O'z dilbandimni o'zim o'tga tashladim, singlim. Bolamga bir nima bo'lsa, qanday chidayman bunga? Dada? Dada, bir nima bo'ldimi? Yo'q, o'g'lim. Hech nima. Javohirni dadasi bilan tanishmisizlar? Ha, tanishmiz. Nima, urushganmisiz? Qayerdan olding bu gapni? Bir-biringizga shunday qaradingiz. Ha. Bir paytlar unga bir-ikki musht tushirganman. Mening zarbimdan u ham yiqilay degandi. Yo'q, sizlar ham boksga qatnaganmisizlar? Yo'q, o'g'lim. Bizniki ko'cha jangi. Ha. O'g'li bilan do'stmisan, bolam? Ha, u meni eng yaqin do'stim. Yaxshi. Do'stingdan ayrilma, o'g'lim. Xo'p, dedi. Xo'p, bo'la qol. Men seni tashqarida kutib turaman, xo'pmi? Yaxshi. Bo'pti. Voy bolam, ichmaysanmi? Yo'q, ishtaham yo'q. Meni ham negadir ishtaham yo'q. Ha, bechora qizga qiyin bo'ldi. Deyarli hech kim ham yo'q ekan. 3-kun o'tib, hamma tarqadi. Oyjon,
Agar u rozi bo'lsa, unga uylanardim. Eng yaqin odami bo'lib, unga o'zim g'amxo'rlik qilardim. Sho'rlik qiz uyda yolg'iz uxlashga qo'rsa kerak. Menga qara o'g'lim. Otasi kasalxonadan chiqquncha shu biznikida yotib tursa nima deysan, ha? Rozi bo'larmikan? Bilmadim, bunga ko'narmikan? Hozir gaplashib ko'raman. Bir kosa ovqat suzaydi. Olib chiqib shu gaplarni gapiray. Yo, bo'lmaydi. Yaxshisi o'zini shu yerga olib chiqaman. Birgalikda o'tirib, ha, ovqat yeymiz. Hozir. Hozir chaqiraman. Uzr kızım, bezovta qildim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Azgina yordamingiz kerak bo'lib qoldi. Xo'p, hozir. Eshingizni quflab chiqavering bir yo'la. Tag'in birovlar kirib o'tirmasin. Yuring. Xo'p. Qulfing. Kel. Verin kızım. Tartım ben ona canım. Kanı. Bana bir yerge oturayım içi. Gelin. Oturayım. Oturayım. Oğlum, çay gibi teyge onu koyuyor. Hazır. Siz oturayım kızım. Kanı darıyacan avukat yiyiniz siz böyle. Hop ayı. Halacan, avukat kereymez. Yemeyim. Yok, endi meni eshitin kızım. Bu dünyada hiç kim umur baqi emas. Hammamiz ham bir kun bu dünyanı tark etamiz. Kimdir oldin, kimdir keyin. Shunaqa, ketgan ketadi. Qolganlar yashashda davom etaveradi. Ko'nglim sezib turibdi bolam. Kuni bilan hech nima yemagansiz. Buna kadar özünüzü aldırıp koyarsınız ki ahir. Adamın avukat asraydı. Siz otangizni ayakka turg'izishingiz gerek. Bunun için endi sizge iki barabar küçük gerek canım bolam. Şunun için avukatını vaktide yiyip özünüzge etibar vermeseniz bo'lmaydi. Gel, özüne otur bolam. Ha. Bismillah. Aleyh, sağ olmasın. Bunu karayın. Siz bizden hem tamakımızdan avukat bitmedi ya. Kanı alıyorlarca. Bana ben başladım. Alayım oğlum, alayım. Rahmat. Isık ısık için. Giyin yana bir yap kızım. Şu dedengiz kazalxonadan çıkkularıca bizdeki de tura durayım. Yomaylı, kunduz günleri öz işlerinizi kılavereyim. Lekin keçki zaman bizdekiye çıkayım. Ana, bir xonamiz bo'sh yotibdi. Rahmat, xolajon. Lekin men... Lekin pekinni bilmayman bolam. Men sizni yolg'iz o'zingizni kimsasiz uyda uxlashingizga yo'l qo'ymayman. Turmushga chiqmagan yoshgina qiz bo'lsangiz axir, yaxshi bor, yomon bor. Agar yoshimni hurmat qilsangiz, xo'p deysiz. Oling. Ovqatni tugatib qo'ying. Men dedengiz kelgularicha deyapman. Rozimisiz? Barakalla. Qani, ovqatinglarni yeylar, qolmasin. Ol bolam, ol. Mana bu boshqa gap. Rahmatli Saidaxon qizim juda aqlli, dono deb maqtagan edi. Aytganicha bor ekan. Olinglar, olinglar, ovqat sovimasin. Oxirigacha yeb qo'yinglar. Savob bo'ladi. Olinglar, olinglar. Qarindoshim Charles Hayterni ko'rgani kelgandik. Miss Elliot, charchagan ko'rinasiz. Istasangiz Arthur Crossga olib qo'yamiz. Yo'q, rahmat, og'ir bo'lmang. Ketdik. Rahmat. Xijolat bo'lmang, olib qo'yamiz.
bilasan mı? Bugün nima bo'lganim? Javohirni qanday yutganini aytdingiz-ku? U emas. Javohirni bir do'sti bor ekan. Elyormi? Uni tanisanmi? Voy, qiziqsiz. O'g'limning eng yaqin do'stini tanimaymanmi? Albatta taniyman. Bilasanmi? O'sha Elyorning otasi bundan 15 yil oldin operatsiyadan xotini chiqmagan odam ekan. Nima? Qaysi? Ana bo'ldi. Ey yashaylar. Voy qo'ying o'zim yig'ishtiraman. Yo'q o'zim. Mayli. Mayli qo'yaver. Ish bilan aldanadi. Qani, Doniyor tur o'g'lim. Ana u tokchada pishirib bor. Olgin. Choyxo'rlik qilamiz. Voy. Kechirasiz. Shundoq ovoling. Ha şu. Ja boshqa. Rosa ishtaha ochadi-da. Qani? Olinglar. Ol bola. Ye bol, osh bo'lsin. Qani qizim, keling o'tiring. Keling yuvasiz. Keling. O'tiring. Ol bola, yeb ko'rsin. Voy, zo'r ekan. Qayerda oldingiz? Do'konga oldim bo'lam. Do'konga chiqdingizmi? Hali Nargiza kelgandi. Do'kondan olib chiqtirdim. Rostdan ham boshqacha ekan. Qani oling qizim, uyalmang. Yo'q, yo'q, rahmat. Yegim yo'q. Hamma ayli zo'rlamayman. Ertalab choy bilan icharmiz, ha? Ha, yaxshi. Unda ol, ol bolam, ol. Qani, bo'lmasa dasturxon yig'amizmi? Amin. Allohu akbar. Ha, ana u bolasi bilan sizga mush tushirgan odam. Ha. O'shami? Hmm. U sizni ko'rdimi? Ko'rdi. Tanidi. Kechiraman so'radi. Rostdanmi? Ha. Qanchalik yengil bo'lganimni tasavvur ham qila olmaysan. Voy, Alijon aka, bir boshdan gapirib bering. Xullas jangdan keyin Javohir bilan do'stlar bilan gaplashib turgan edik. Birdan ekir o'paradan o'sha kishi kelib salom berib qoldi. Keyin sekin o'zini tanishtirdi. O'sha vaziyatda noto'g'ri ish qilganini bo'yniga olib kechirim so'radi. Voy. Biram odam o'zini boshqacha his qilar ekan. Ha. Yengil tortdim. Kiraveringlar. Keling, kiravering ona qizim. Mana shu xona. Mana karavat, mana bu shkaf. Qalay, ma'qulmi? Rahmat, xolajon. Arzmaydi. Mana bu yerda dars qilsangiz bo'ladi. Juda qulay. Bemalol dars qilsangiz bo'laveradi. Xo'sh, ona qizim, xona yoqdimi? Juda ham yoqdi. Rahmat sizlarga. Unda joylashing. Hop. Dadasi? Oling. Dada jonisi. Nima deysa onasi? Shu jiyaningizga rosa rahmim kelyapti-da. Qiyin bo'ldi bechoraga. Ha, nimasini aytasan? O'zim ham ichim kuyib ketyapti. Lekin iloj qancha? Qo'limizdan nima ham kelardi. Sizdan boshqa hech kimi bo'lmasa, shunaqa paytda dalda bo'lganingiz yaxshi. Yana bir narsani rejalashtiryapsanmi deyman? Ja mehribon bo'lib qopsan? Nega unaqa deysiz?
Çin dilden rahmım kelyapti. Ha kız bola narsa, uyda yolg'iz uxlashi yaxshimas. Hozircha yolg'iz. Ertangi akam kasalxonadan chiqadi. Akiz chiqqani bilan hech qayerga ishlamasa, xudo saqlasin. Biror korxol bo'lsa nima ham qila oladi? Nima demoqchisan? Gapni aylantirmay gapir. Hovlimiz katta. Ha nargi burchakdagi ikki xonani ularga bersak, biz bilan yashasin deyapman-da. Hol ahvol so'rab turardik. Undan keyinchi. Kız ekan bu o'zi. Tushimda ham tinch qo'ymayapti. Nega meni tashlab ketdingiz, oyi? Kamalakka qiyos hayot yo'llari har qadamda sinov turfa rang-barang ba'zan begonadur jigar yaqinlar goho til zahridan bitmas dil yarang kimning nigohida o't sochar nafrat Kim ortidan chopar mehru muhabbat Ertaklar omad bugun kelmasa Oyning yarmi yorug' yarmi dur zulmat Saodat Saodat Tun ortidan tong ham otar Hasrat avunca Yalgızlık yetaklap Borgen de cerge
mehr bular ekan ko'ngil o'tinchi har azobga yechim bil sabr bardosh umr asli shunday karvondek o'tar hal osmoningda Horlaydı kuyaş, halı arzuların sevinç bahşeter. Saadet, saadet, tüm ardıdan tayhem atar saadet.